Bahor, kurtaklar ko'z ochib barkka aylandi. Yıldızlar nish urup maysa bo'ldilar. G'unchalar ochilib gullarga dondi. Yomg'irlar tuproqning kaftiga qo'ndi. Nega har gal bahorni sog'inamiz? Uni intiq kutamiz, talpinamiz. Buning sababi oddiy. Chunki ruhiyatimizda hamisha yangilanishga katta bir ehtiyoj bor. To'g'ri, bugun qishda bodom gullayapti, quyosh qizdirayapti yoki issiqxonalarda ismaloq ko'karyapti. Lekin baribir o'sha ma'naviy ehtiyoj o'rnini hech narsa, hech bir fasl bosa olmaydi. Baribir bahorning sururi o'zgacha. Gullar, daraxtlar, suvlar, tog'lar, adirlar, qirlar va ularni tuygan ko'ngillar baribir bahorga intizor bo'laveradi. Aslida bahor o'zini nima uchun uyg'onib, nega uyquga yotishni anglashga urinayotgan qalbdan boshlanadi. Maqsadlari aniq, niyati yakdil, yo'li pok xalqning, yangi O'zbekistonning yana bir qutlug' bahori. Rang-barang gullar hayotining boshlanishi, tabiatning uyg'onish pallasi, qushlarning kuylashi yu ko'klamga entikkan zaminning yangi fursati. Bu go'zal lahzalarni tabiatning mo'jizasi, betakror gullarsiz tasavvur etish qiyin. To'g'rida, gul zavqini tuymagan, gullarning jozibasidan ta'sirlanmagan inson kam. Gulgun chehrasidan nur yog'ilib turgan ayollarimizga sovg'a qilinadigan eng yaxshi tuhfa gul aslida. Gulxonaga kirarkanmiz, uning muattar ifori dimoqqa uriladi. Go'zallikdan hayratga tushasiz. Atrofga nazar tashlab, bir dona gulning ildiz otib, avj olishi uchun qancha mashaqqatli mehnat talab etishini his qilasiz. Uni yetishtirishning hadisini olganlar odamlar qalbiga quvonch ulashish barobarida ro'zg'orni ham obod etishmoqda. Hozir ko'rib turganingizlar, bu gidroponika usuli deyiladi. Masalan, O'zbekistonda xonaki deyishimiz mumkin, o'sha uylar yetishtiriladigan, yerga ekiladigan, tuproqqa ekiladigan atirgullar bor. Bular yilda 2 marta hosil beradi. Gidroponika usulida yil 12 oy va bitta ekilgani 5 yilgacha hosil beradi. 5 yilgacha gul beradi. Buni afzalli taraflari, masalan, Gollandiya gullari deymiz, tanasi qalin bo'lishi, mana shu oldingizda ko'rib turganingizdek, gulg'unchasini katta bo'lishi, baylarini toza bo'lishi. Keyingi yillarda yurtimizda gulchilik sohasiga qaratilayotgan e'tibor tarmoq taraqqiyotida yangi davrni boshlab berdi deyishimiz mumkin. Davlatimiz rahbarining o'tgan yili 4-avgustdagi respublika hududlarida gulchilik va ko'chatchilik sohalarini yanada rivojlantirish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Shu hujjat asosida gulchilik va ko'chatchilik sohalarini rivojlantirish, shu jumladan gul yetishtirishda aholi bilan kooperatsiya munosabatlarini yo'lga qo'yish, soha mutaxassislari malakasini oshirish, ishlab chiqarish jarayonlariga ilmiy ishlanmalarni joriy etish, tadbirkorlarga har tomonlama ko'maklashish maqsadida gul yetishtiruvchilar uyushmasi ish boshladi. O'tgan yili avgust oyida davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan aynan O'zbekistonda gul yetishtiruvchilar uyushmasi tashkil etilgan edi. Maqsad mamlakatimiz hududlarida gulchilik va ko'chatchilik san'atini rivojlantirish, mahalliy va xorijiy gul navlarini parvarishlash va eng muhimi aholi orasida gulchilik san'ati sir-asrorlarini ommalashtirishdan iborat. Xo'sh, 6 oy davomida uyushma o'z oldiga qo'yilgan maqsadlarni qay darajada ado etyapti? Qaysi hududlarda gul yetishtirish, ko'chat yetishtirishga alohida e'tibor qaratilmoqda? Qaysi gul navlari O'zbekistondan import qilinmoqda va aksincha qaysi gul navlari eksport qilyapmiz? Uyushma ochilgandan keyin 4-avgustda uyushma ochildi, prezidentimiz tarafidan imzolandi. Mana hozir ko'rib turganingizda issiqxonalar tashkil bo'lgandi. Shularning ichida hozir juda ham ko'plab gullarni o'sha chet eldan olib kelib navlarini sinayapmiz. Hozir ko'rishingiz mumkin, bu yerda kala, gerbera, bizani navlarimiz hozir hammasini birma-bir sanab o'taman. 10ga yaqin, 12ga yaqin turi bor. Bular asosiy kesma gullar. Hozir ko'rayotganingiz kesma gullarni shu mahalliylashtirish. Mana shu uyushma ochilishidan keyin bularni mahalliylashtirish, ichki bozori to'ydirish birinchi maqsadimiz. Ikkinchidan eksportni ko'paytirish maqsad bo'yapti. Hozir mana ko'rib turganingizdek, bular kalalar birinchi O'zbekistonda hozir optga qilganmiz buni, tajriba maydonchamiz desak ham bo'ladi bu yerda. Kam-kamdan hozirgi mana ko'rib turgan kalingiz 3500tagina piyozni olib kelganmiz. 7 xil rangi bor bu yerda. 7 xil rangini hozir qaysi biri bizani qilimga to'g'ri keladi, qaysi biri kelmaydi degan maqsad bu yerda asosiy bo'lgan narsa. Tajriba sinovi. O'sha uyushmani ham ochilishini o'zi asl maqsadi shu bo'lgan. O'zbekiston iqlimiga nima yaxshi o'rnasha oladi, nima yaxshi ko'klaydi va hosildorligi gul berishi deymiz, qaysi biri yaxshi bo'ladi. Kala gullari, masalan, gerbera gullari, atirgullar juda ham importimiz ko'p bo'lgandi.
Mesela oxirgi 6 oy ichida mana uyushma ochilgandan keyin juda ham kamaydi desek ham bo'ladi import mahsulotlari. Chunki o'zimizda ishlab chiqarishni boshladik. Endi buni ikkinchi tarafiga ham qarashimiz mumkin. Uyushma nima beradi davlatimizga? Faqat hozir mana tajribani o'tkizdik bo'ldi emas. Biz Turkiyadan mana Namangan shahrida o'quv markazi ochdik. Birinchisini, ikkinchisi mana hozir xudo xolasa Toshkentda ochiladi. Ankara universitetidan professor doktor nauka taklif qildik O'zbekistonga. Bir yil muddatga kelib Agrar universitetida birinchi o'quv ishini boshlaydi. Ikkinchisidan yana o'quv markazlari ochamiz. Yetta mana shu gul bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan odamlarga biz tekinga ta'lim bermoqchimiz. Aynan qiziquvchilarga. Qiziquvchilarga. Va anaqa yetta nima bo'ladi? Professional yondashuv bo'ladi. Prezidentimiz hamma narsaga sharoit yaratib berdi. Issiqxona qurishga, yer berishga, gaz, suv, hamma svet, hamma narsasi ta'minlangan. Faqatgina bizdan qolgan ish bilan mehnat ishchilarni, odamlarni ish bilan ta'minlash. Mana hozir ko'rishingiz mumkin, bu yoq tarafimizda gerbera guli. Bu ham tuproqda bo'ladi, ham o'sha gidroponik usuli deymiz, gidroponik usulida bo'ladi. Lekin buni ikkita yo'li bor. Tuproqda biz aytamizki, bo'yi baland bo'ladi va gul g'unchasi juda o'sha 13-15 santimetr bo'ladi. Lekin gidroponik usulida sal bo'yi qisqaroq bo'ladi, g'unchasi kichkinaroq bo'ladi, lekin gul berish sanog'i ko'proq bo'ladi. Masalan, tuproqda deylik, 1 yilda 20 tagacha bersa bir tupa. Gidroponik usulida 30 tagacha beradi. Farqi shunda. Unumdorroq. Lekin bo'yi qisqaroq bo'ladi. Biz hozir unisini ham bunisini ham sinab ko'ryapmiz. Chunki biz hammasini sinab ko'rishimiz kerakki, birovga bir taklif berishdan oldin. Biz oilaviy gul sohasiga shug'ullanamiz, gulchilik bilan. Bizani dodalarimiz bu ishlar bilan shug'ullanishgan. Ona taraf ham, ota taraf ham gulchilik bilan shug'ullangan dodalarimiz. Bizaga bu meros bo'lib, keyin otamiz bu kasb bilan shug'ullandi. Endi biz hozir shug'ullanib kelyapmiz. Hozir biz 3-ta aka-uka Toshkent davlat agrar universitetini bitirdik va asl ishimiz shunda qoldi. Eskidan masalan gul bo'lsa bo'ldi edi. Endi hozirgi kunda odamlarimiz sifatli gul xohlayapti. Bizani ham Yevropada nimamiz kam degan fikr kelyapti, hammada shu fikr bor. Albatta, daromad ko'paygandan keyin sifatli mahsulot olish hamma xohlaydi. Lekin sifatli mahsulot bo'lmasa, bu aytganimizda import mahsulotga ehtiyojimiz ko'payadi. Shu import mahsulotlarni kamaytirish uchun o'zimizda O'zbekistonda sifatli mahsulot ishlab chiqarishni boshladik. Mana uyushma tarafdan bizaga yordamlar, prezidentimiz imzolagan qarorlari bizaga dalda bo'ldi, kuch beryapti va davlatimiz tarafdan juda ham katta imkoniyatlar yaratilgani uchun hozir menimcha yil oxirigacha yana bir 3 gektarga kengaytirmoqchiman. Mana o'shandagina faqatgina atirguluzini. Atirguluzini 3 gektarga, qolgan gullarimiz ham kengayadi, lekin atirguluzini yana 3 gektarga kengaytirmoqchimanki, eksport bo'lib mahsulot chiqsin. Chunki bizani qo'shni davlatlarimizdan juda ham talab katta. Ota-ona farzandini qanchalik suyib parvarishlasa, men ham gullarga bor mehrimni bag'ishlayman deydi 7 yildan buyon gul parvarishlab shu sohada mehnat qilib kelayotgan Jazirama opa. Gullar bilan gaplashmasangiz bo'lmaydi. Mehr talab qiladi gullar ham. Shu gullar bilan gaplashib ishlaymiz biz. Gul parvarish qilish uchun ham mehr kerak. Men shu sohada 7 yildan beri ishlayapman. Men bu gerbariy ham o'ziga xos nimaga ega. Ravon klubi bor bizada, mana bitta estoma ochilyapti. Lolalarimiz chiqyapti. Hammasini mehr bersa ko'karadi, bo'lmasa atirgullarimiz bor. Hammasi o'ziga xos mo'jizada bular ham. Men shu sohada ishlaganimdan faxrlanaman. 7 yil bo'ldi mana ishlayotganimga. Hech ham nolimayman. O'zbekistonda birinchi kelyotgan pion degan gulimiz bor hozir. Undan keyin Ravon klubi. Ravon klubi etiladi o'zi. Xalq tilida Ravon klubi deyiladi. O'sha gullar bor, bu yoqda liliya bor, orxideyamiz bor. Yana atirgulimiz bor. Atirgullar ham har xil sortlari keldi yaqinda. 15-20 xili keldi yangidan. Ularni qalamcha qilib ekyapmiz hozir. Boshqatdan o'zimiz qalamcha qilib o'zimizda ko'paytiramiz uni. Gollandiyadan olib kelindi u gullar. Yetishtiruvchilarning birinchi maqsadi ko'p sotiladigan gulni yetishtirish. Sifatli va ko'p xaridordir. Masalan, gerbera gulimizni ko'rdik, uni o'ziga yarasha bir xaridori bor. Hamma ham olavermaydi uni. Lekin atirgul hamma oladigan gul. Birinchisi, yetishtiruvchilarning maqsadi nima? Hamma oladigan gul ishlab chiqarish. Ikkinchisi, buni endi do'konga agar qaratadigan bo'lsa, ikkinchi tarafini. Do'kondagilar buni ko'p uzoq muddat saqlay olishi. Atirgulni masalan, boshqa gullarga nisbatan, boshqa gullar 5 kun yoki 7 kun saqlab bo'lsa, bular 15-20 kun saqlash mumkin. Do'konga olgandan keyin uzoq muddatga. Endi 3-tarafiga olayotgan bizani xaridorlarimiz.
ular ham xuddi shu narsa uyga olib borganda uzoqroq muddat tursin va ikkinchi tarafi buni masalan tanasini ko'rib turibsiz xuddi o'sha daraxt poyasiga o'xshaydi qalin daraxt poyasiga o'xshagani uchun qo'lida gul ushaganda o'sha egilib ketmasligi yoki sinib ketmasligi ehtimoli juda ham kam. Orxideyani 1000 ga yaqin turi bor. O'shanda simbidium degani kesma gul oilasiga kiradi. Orxideyani simbidiumi ham nimaga kesma gulga kiradi? Chunki u kesib buketlarning ichiga qo'shiladigan gul hisoblanadi. O'zbekistonga biz olib keldik Gollandiya mamlakatidan ishlab chiqarishi va O'zbekiston bozoriga yetkazib berishni boshladik. Gullar bilan tillashaman, har kuni ertalab ular bilan salomlashaman. Gul ham mehrni, shirin so'zni his qilib, yashnayotgandek tuyuladi, deydi biz bilan suhbatda Aydana. Har kuni ertalab gullar bilan ishlayman. Ertalab har kuni kelganimda, meni kayfiyatim yo'q paytida ham gullarni ko'rsam, kayfiyatim ko'tarilib ketadi. Kechqurun uyga borganimda ham uydagi gullarim bilan gaplashaman. Gullar odam kayfiyatiga, hamma narsaga ahamiyat beradi. Gulga mehr bersiz, guldan mehr olasiz. Gerbera ayniqsa mehrni yaxshi ko'radi. O'shaning uchun odam mehri gulga shunday zarur. Gulxonaga kirib, tashvishlarni unutasiz. Bir zumda qalbimiz ravshan tortib, charchoqlarimiz yoziladi. Eng muhimi bu chiroyli gullar minglab xonadonlarga xursandchilik olib kirmoqda. Bayramlarda opa-singillarimizning guldek nozik ko'nglini tog'dek ko'tarmoqda. Ozmi ko'pmi go'zallikka hissa qo'shayotgan tadbirkor o'z ishidan mamnun. Shu maqsadda ketadigan bo'lsa, O'zbekiston kelajak 3 yilda o'sha Gollandiya sifatidagi gulni chiqara oladi. Albatta. Niderlandiya davlatida ishlab chiqarilayotgan gullarni biz ham O'zbekistonda chiqara olamiz. Bu birinchisi, keyin ikkinchisi, ikkinchi tarafiga qaraydigan bo'lsak, o'sha Niderlandiya davlati asosiy gulni o'zida ishlab chiqarmaydi. Asosiy ular sotib olib, sotuvchi mamlakat hisoblanadi. Biz uni ham o'rgandik. O'sha 11 milliard yevrolik guldan 6 milliard yevrosi o'zida ishlab chiqariladi, 5 milliard yevrosi tashqaridan olib kelib sotadi. Biza oldimizga kelajakka qo'ygan maqsadimiz uyushmani ham va tadbirkorlarga ham shuni aytyapmiz. O'zim tadbirkor sifatida ham shuni aytishim mumkin. Oldimizga qo'ygan maqsadimiz nima bizani? Niderlandiyada tashkil qilingan o'sha bozorni O'zbekistonda tashkil qilish. Gul yetishtirish uchun eng muhimi agronomlardan ham mehnat talab qilinadi, professionallik talab qilinadi va gul yetishtiruvchilarning malakasini oshirish, ixtisosligini oshirishga katta e'tibor qaratilishi kerak. Albatta, biz Gollandiyadan o'sha mutaxassislar bilan gaplashganimizda va shu Turkiyadan olib kelgan mutaxassisimiz bilan gaplashganimizda birinchi o'rinda siz aytganingiz mutlaqo to'g'ri, agronom. Lekin agronom bizda aqlli bo'lsa, agar ishchilarimiz uni noto'g'ri qilsa, ishchilik agronom ishi 10% ga tushib ketadi, ishchilikni qilgan xatosi 90% noto'g'rilikka olib keladi. Bu degani masalan, gul uzishda ham agar gulni bir marta uzganda noto'g'ri uzib qo'ysa, bizaga bu masalan bitta atirgulimizdan kelib chiqib yetadigan bo'lsa, bitta atirgulni noto'g'ri kesganini o'zida ikkita gul kam olamiz. Bir yilda har bir tubdan ikkitadan gul olganimizda buni hisobini chiqaring. Eng kamida 200 mingta gul kam uzamiz degani. Bu hammasi ishchiga borib taqaladi. Ishchilarni biz to'g'ri o'sha o'quv markazida ishchilarni to'g'ri o'rgatishimiz. Shuni to'g'ri kesish, to'g'ri bukish, malakasini oshirish albatta. Ana o'shandagina bizda o'rgangan odamlar keyin o'zi mustaqil ravishda xonadonida yoki bilmadim issiqxona tashkil qilmoqchi bo'lsa, o'shandagina professional issiqxonachi bo'la oladi. Ularga agronom yo'l yo'riq berib turadi. Albatta. Biz har bir narsani o'rgatamiz. Hozir shu ko'rib turgan joylarda ham, o'quv markazlarimizda ham shuni o'rgatamizki, agronomlar to'g'ri gulni uzish, to'g'ri parvarishlash, nafaqat o'sha to'g'ri uzishga, balki shu to'g'ri parvarishlashga iqlimni to'g'ri berishga hammasini o'rgatamiz. Tuprog'i buni. Endi albatta mana hozir ko'rib turgan masalan kala gulimiz 100 gram suv ichish kerak bir kunda. Lekin buni agar biz 110 gram qilsak, 10 gram bitta katta anaqa emas. 10 gram adashganimiz o'zida bu chirish. To'g'ri yondashuv, professional yondashuv va to'g'ri hosildorlik. Gul yetishtirishga ixtisoslashtirilgan issiqxonada hatto Turkiyadan kelgan agronomlarni ham uchratdik. Gul yetishtirish va parvarishlashni ancha oldin boshlaganman. Nega aynan agronomlikni O'zbekistonda olib boryapsiz deb so'rashingiz mumkin. Chunki yurtingizda gul yetishtirish bo'yicha yaxshi iqlim, yaxshi tuproq va yetarlicha davlatning e'tibori bor. Bu tarmoq rivojida hamkorlik juda muhim. Shu ma'noda yurtingiz mutaxassislari bilan turkiyalik gulchilarning yaqin sherikchiligi yaxshi samara beryapti. Faoliyatim o'zimga juda yoqadi. Qarang, yastanib yotgan orxideyalarning go'zalligini
Liliyaning tarovatini, atirgulning jozibasini, gerbariyning chiroyini. Bularga mehr bermay bo'ladimi? Hammasining o'ziga yarasha nozik jihatlari ham bor. Bu yerda vaqt qanday o'tib ketganini bilmay qolasiz. Ertalabdan gullar parvarishga sho'ng'iyman, agar ular kasal bo'lsa, davolashga darrov urinaman. Bu kasbning ham o'z zavqi, tarovati bor. Gulchilik san'at, shu bilan birga mumaygina daromad manbai ham. Bu sohaning o'z sir-asrorlari bor. Masalan, yorug'lik yetishmasligi, havoning o'ta yuqori haroratligi va yetarlicha sug'orilmasligi gulning pastki barglari qurishi va to'kilishiga olib keladi. Ularning tez so'lib qolishi, o'simlik o'g'itga muhtojligi, quyosh nuri, issiqxona havosida namlik yetishmayotganligi tufaylidir. Gul barglari uchining sarg'ayishi, kalsiy yetishmasligi, yetarlicha sug'ormaslik oqibatida kelib chiqadi. Barglarning burishib qolishi, o'simlik haddan ortiq sovuqda qolib ketganini bildiradi, deydi mutaxassis. Ba'zi gullar bor, mavsumiy. Ba'zi gullar bor, yil 12 oy chiqadigan. Lekin buni, masalan, yil 12 oy chiqadi desek, biz xato qilamiz qanaqa? Buni gradusini agar issiqligini, xonani issiqligi oshib ketadigan bo'lsa, bular gul bermaydi. Bir pastagina o'sha sarg'ayib, bayglari to'kilib, gullari aynishni boshlaydi. Shuning uchun buni iqlimini to'g'rilab berishimiz kerak. Bir yil 12 oy chiqadi, lekin yil 12 oy chiqish uchun o'sha yil 12 oy bir xil iqlimni ta'minlab berishimiz kerak. Namlik, oziqa va o'shanga yarasha ichidagi havo. Masalan, 25 gradusdan oshib ketsa, ba'zi gullar bermaydi. Ba'zi gullar 10 gradusdan pastga tushib ketsa bermaydi. Biz iqlimni ta'minlab berishimiz kerak. Issiqxona shuning uchun o'z nomi bilan issiqxona. O'zbekiston geolokatsiyasi ham zo'r. Masalan, boshqa mamlakatlarga yetkazib berish bo'yicha. Undan tashqari, O'zbekistonda eng katta tarafi, kuchli tarafi, masalan, davlatimiz tarafdan berilayotgan energiya, elektr energiya, e'tibori gaz energiyasi, kelgan o'sha professionallar bilan gaplashganimizda biz O'zbekistonda shu ishni qila olamiz degan fikrga keldik. Uyushmamiz tarafdan hozir loyiha ustida ishlayapmiz. 50 gektar issiqxona qurish bir joyda. Bir joyda logistikasi bo'ladi buni, issiqxona bo'ladi va o'sha talabga, eksportga talabga mahsulot, talab bor mahsulotlarni ishlab chiqarmoqchimiz. Toshkentda? Toshkentda bo'lmoqchi. Buni hozir loyihalarni o'sha chetga borgan mamlakatlarimizni issiqxona quruvchilari yoki o'sha davlatda bu ish bilan shug'ullanadigan insonlari, professorlari bilan maslahatlashgan holda juda ham professional darajada issiqxona qurmoqchimiz. Hayotning mazmunini gul yetishtirish, go'zallik yaratish, insonlarga ezgulik ulashish deb bilganlar mehnati, fidokorligi bilan bugun yurtimiz yanada obod va ko'rkam bo'lib bormoqda. Tadbirkorning aytishicha, qalb qo'ringizni bersangiz, tilini tushunsangiz, gulchilik qiyin ish emas. Har bir gulning o'ziga xosligi bor. Biri issiq sevar bo'lsa, boshqasi sovuqqa bardoshli. Ba'zi gullar yorug'likda yaxshi unib o'ssa, quyosh nurini xushlamaydiganlari ham topiladi. Gulning gul bo'lishi tayyorlanayotgan tuproqqa ham bog'liq. Buni piyozini olib kelib turib, biz ektirishimiz mumkin xonadonlarga. Lekin uning ichidan piyozdan gul ola olmagandan keyin xarajat befoyda. Xarajat ketadi. Shuning uchun biz oldin prezidentimiz ham shuni aytdilar. Uyushmaning ochilishining sababi ham shu. Oldin xalqqa o'rgatilsin. Xalq professional bo'lgandan keyin bu O'zbekistonning qo'lida hamma narsa keladi. O'zbek xalqining qo'lida shu kungacha nimalar qilmadi? Hamma narsa qo'l, hamma narsa keladi. Uddalay olamiz. Uddalay olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, kichkina joydan masalan, shu hozir kalamiz 5 sotuv joyda. 5 sotuv joyda 3500 ta kala bor. Ko'rib turganingizdek, mana o'zingizlar ana hosilini, mahsulotni ko'ryapsizlar. Xullas, hamma eplaydigan ish. Faqat qunt, ishtiyoq va mehr kerak. Natija esa ajoyib bo'ladi. Mehnat iqtisodiy jihatdan o'zini oqlaydi.